Tay hammalarga salom. Hozir men bitta mana yangi o'yin chiqqan ekan, bitta o'yin emas, endi yangimi ham eskimi bilmayman. Biz mana shuni ko'rib ko'ramiz videosini. Tayyor bo'lsanglar boshladik. Qo'rqib ketish yo'q. Menda emas ayb. Короче. Kim qanchalik miyasi chidiydi? Ana. Oho. Unchalik ham qo'rqinchli emas, lekin nima deysizlar? O'yin paytida qanaqa bo'lishini bilmayman lekin. O'yin shu ekan mana. Ko'rdinglar, baho beringlar. Kim chidoldi oxirigacha kommentariyaga yozib qoldiringlar chiqaning.